Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi axborot xizmati tomonidan tayyorlanadigan dolzarb mavzu loyihasining navbatdagi sonini e'tiboringizga havola etamiz. Bilasiz, ushbu loyihada sohadagi eng dolzarb bo'lib turgan mavzularda so'z yuritiladi hamda batafsil ma'lumot beriladi. Bugungi mavzuimiz xalqaro tadqiqotlarga bag'ishlanadi. Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, O'zbekistonning Talis 2024 tadqiqotidagi ishtiroki va bu jarayonlarning muhim jihatlari haqida to'xtalamiz. Buning uchun loyihamizga mutaxassislarni taklif etganmiz. Hozir sizlarni ular bilan tanishtirib o'taman. Demak, Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi ta'lim sifatini baholash va monitoring qilish boshqarmasi bosh mutaxassisi Abduqodir Karimberdiyev. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, xush kelibsiz. Vazirlik tizimidagi Abdulla Avloniy nomidagi Milliy tadqiqot instituti xalqaro ta'lim tadqiqotlari materiallarini shakllantirish va tahrirlash bo'limi boshlig'i Sardorbek Palvon Nazarov. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Yuqorida aytganimizdek, bugun xalqaro tadqiqotlar haqida gaplashamiz. Aynan Talis 24 haqida. Aytingchi Abduqodir, Talis tadqiqotining tarixi, uning xalqaro doiradagi o'rni qandayligi va uni o'tkazilishdan maqsad nimaligi haqida bir batafsilroq tushuncha bersangiz. Rahmat kattakon, juda qiziqarli savol bo'ldi. Bugungi kunda Talis tadqiqoti o'tkazish oldidan bu haqidagi keng ma'lumotlar berish muhim sanaladi. Talis so'ziga, ya'ni qisqartmasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu ingliz tilida Teaching and Learning International Survey, ya'ni ta'lim olish va ta'lim berish muhitini o'rganuvchi tadqiqot hisoblanadi va unda maktab direktorlari hamda o'qituvchilar so'rovnomaga javob berish orqali ishtirok etadilar. Bilamizki, boshqa tadqiqotlarda ham O'zbekiston ishtirok etmoqda. Masalan, PIRLS 2021 tadqiqotida ishtirok etdik, PISA 2022 tadqiqotida ishtirok etdik. Endi ushbu tadqiqotlardan Talis tadqiqotining qanaqa farqli jihatlari bor? Demak, Talis tadqiqotida balki o'quvchilar emas, balki maktab o'qituvchilari hamda ushbu maktab rahbarlari so'rovnomalarga javob berish orqali o'sha ishtirokchi mamlakatlarga bugungi kunda o'sha mamlakatlarda qanday ta'lim muhiti mavjud va ta'limda qanday kamchiliklar kuzatilmoqda va ushbu kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha takliflar ishlab chiqish orqali ta'lim sifatini yanada takomillashtirish imkoniyatini beradi. Nechta davlat ishtirok etadi aynan Talisda? Talis 2024 tadqiqotida 52 davlat ishtirok etishi belgilangan. Va shuni ta'kidlash o'rinliki, Talis tadqiqotida bir necha bosqichlarni qamrab olishi mumkin. O'zbekistonda ushbu tadqiqot xalqaro tasniflagich bo'yicha tayanch o'rta ta'lim o'qituvchilari hamda maktab direktorlari o'rtasida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Demak, biz, ya'ni O'zbekiston ushbu Talis tadqiqotida biz birinchi marta ishtirok etyapmiz, to'g'rimi? İlk marotaba ishtirok etyapmiz, lekin ta'kidlash o'rinliki, ushbu tadqiqotni 2022 yilda pilot bosqichi, 2023 yilda tajriba sinovi bosqichi va oldimizda aprel oyida 4 apreldan 18 aprelgacha asosiy sinov jarayonlari o'tkazilishi rejalashtirilgan va bunda respublikamiz bo'ylab barcha hududlar qamrab olingan va 210 ta maktab va ushbu maktab direktorlari hamda 4507 nafar fan o'qituvchilari ishtirok etishi rejalashtirilgan. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Mana shu tanlab olish qanday tartibda o'tkaziladi? O'qituvchilarni tanlab olish. Ruxsat bersangiz, bu bo'yicha men hamkasbim Sardorbek Palvon Nazirovga to'xtalib o'tsak, sababi hamkasbim aynan o'sha maktablarni tanlab olish va undagi o'qituvchilarni tanlab olish bo'yicha mas'ul hamkasbimiz hisoblanadilar. Ular ma'lumot bersalar. Bo'ldi, eshitamiz Sardorbek sizdan. Alamba rahmat. Mazkur umuman olganda har bir tadqiqotda tanlab olish, xalqaro tadqiqotlarda tanlab olish jarayoni o'ziga xos xususiyatlari mavjud hisoblanadi. Masalan, aynan shu xalqaro Talis 2024 tadqiqotiga to'xtaladigan bo'lsak, Talis tadqiqotida dastavval respublikamizda mavjud barcha umumta'lim maktablar ro'yxati shakllantiriladi. Mazkur ro'yxat shakllantirilgandan so'ng xalqaro pudratchilarga taqdim etamiz. Albatta, uni oldin maktablarni guruhlarga bo'lib chiqamiz. Ya'ni bizda 7 ta umumiy ta'lim tili mavjud. Ta'lim tillari kesimida shu bilan birga hududlar kesimida bizda mana 14 ta hududga bo'lib chiqamiz va shu qatorda ma'lum bir xalqaro guruhlarga bo'lib chiqiladi va xalqaro pudratchilarimizga taqdim etiladi.
Mazkur jarayondan so'ng xalqaro pudratchilarimizga taqdim qilingandan so'ng maktablarimiz ularni ichidan o'zimizni kontingentga monan, ya'ni bizda 10 mingdan ortiq maktablar bo'ladigan bo'lsa, shuning ichidan hozirgi kunda 210 ta tasodifiylik tamoyili asosida maktablar tanlab olingan. Maktablar tanlab olingandan keyin biz to'g'ridan-to'g'ri maktablar bilan ishlaymiz, chunki xalqaro tadqiqotlarning talabi shundan iboratki, har bitta maktab bilan individual tarzda ishlash belgilangan. Bu jarayonlarda biz har bir maktabda maktab koordinatorlarini belgilaymiz. Asosan maktablarimizda maktab koordinatorlari shunday xususiyatga ega bo'lish kerakki, maktab koordinatorlarimiz AKT savodxonligiga ega, zamonaviy bilim va ko'nikmalarga ega maktab koordinatorlar hozirgi kunda har bitta 210 ta maktablarning har birida maktab koordinatorlari belgilangan. Mazkur maktab koordinatorlari bilan ishchi guruhimiz mavjud. Ishchi guruh to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqqan holda o'qituvchilar ro'yxati shakllantiriladi. Deylik, bizda tanlab olgan 210 ta maktabimizni bir xillarida bo'lishi mumkin 60 ta o'qituvchi. Bir xil maktablarda bo'lishi mumkin 10 ta. Mazkur ro'yxat shakllantirilgandan so'ng bizda yana o'sha xalqaro pudratchilarimizga aloqaga chiqamiz. Ular tomonidan belgilangan tartib qoidalar bor, xalqaro yo'riqnomalar mavjud. Mazkur yo'riqnomalar asosida maktablardan o'qituvchilarni tanlab olamiz. O'qituvchilar ham inson omili ishtirok etmagan holda tasodifiylik, yana tasodifiylik tamoyili asosida o'qituvchilar tanlab olinadi. Hozirgi kunda yuqorida ta'kidlab o'tilgandek 210 ta maktabdan 4507 ta o'qituvchi tanlab olingan, mazkur o'qituvchilarimiz tanlab olingan. O'qituvchilarimiz endi kelgusida 4-18 aprel kunlari mazkur tadqiqotda ishtirok etish uchun ularga maxsus dasturiy vosita yordamida platformaga kirishga login va parollar ishlab chiqilgan. Tushunarli. Mana shu o'qituvchilarni tayyorlash uchun hududlarga shu barchaga yetib borish uchun ushbu ma'lumotlar menimcha koordinatorlar bilan ishladinglar, treninglar, seminarlar o'tkazildi, to'g'rimi? Bunga o'zingizlar o'tkazdinglar, menimcha xalqaro mutaxassislar ham jalb qilindi, shu haqida ham qanaqa ishlar olib borildi, shu haqida ham gapirib bersanglar. Albatta, bu bo'yicha nafaqat uchrashuvlar, xalqaro darajada ishlab chiqilgan ta'lis tadqiqotini broshurasi bor, ya'ni bu ingliz tilida ishlab chiqilgan, uni o'zbek, rus tillariga tarjima qilgan holatda hududlarga yetkazildi va qolaversa bir oy muqaddam 2 mart kuni hududlar koordinatorlar bilan birga maktabgacha maktab ta'lim vazirligi hamda Abdulla Avloniy nomidagi Milliy tadqiqot instituti mutaxassislari tomonidan tadqiqot haqida maktab koordinatorlari uchun mo'ljallangan trening uchrashuvi bo'lib o'tdi, vebinar bo'lib o'tdi. Unda tadqiqotni o'tkazish bo'yicha batafsil ma'lumotlar berildi. Tayyorlandi koordinatorlar. Maktab koordinatorlari maxsus tayyorgarlikdan o'tkazildi. Shularga qo'shimcha qiladigan bo'lsak, kuni kecha hududiy koordinatorlarimiz, ya'ni har birta 14 ta hududimizda xalqaro tadqiqotlar uchun mas'ul hududiy koordinatorlarimiz mavjud. Ularni ham kuni kecha 14 ta hududiy koordinatorlarimiz Toshkentga taklif qilindi va ularga an'anaviy tarzda treninglar bo'lib o'tdi. Bu treninglar nima maqsadda? Ya'ni hududlarda TALIS 2024 tadqiqotini tashkil etish bo'yicha. Masalan, bunga shunaqa yondashildiki, har bitta tadqiqotni o'tish qadamlari ularga tushuntirib berildi. Misol uchun, tadqiqotda maktab koordinatorining roli, shu bilan birga tadqiqotda biz bilamizki, milliy sifat nazoratchilari mavjud. Shu bilan birga xalqaro sifat nazoratchilari mavjud. Xalqaro sifat nazoratchilari xalqaro pudratchilar tomonidan tayinlanadi. Milliy sifat nazoratchilari bo'lsa, biz, ya'ni o'sha rahbariyat tomonidan markazlashgan holda biz tomonimizdan tayinlanadi. Ularning tadqiqotdagi vazifalari va shu kabi tadqiqotni tashkil etish bo'yicha vazifalarga bag'ishlangan trening o'tkazildi. Bu treningdan so'ng har bitta hududlardan ishtirok etgan mutaxassislarimiz maxsus sertifikatlar bilan taqdirlandi. Tushunarli, rahmat. Endi hozir ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol, mana PISA tadqiqotida nimalar o'rganilishi va u bizga nimalar berishi, qaysi kamchiliklarimizni ko'rsatishi haqida ma'lumotlarga egamiz. Bu haqda rosa ko'p gapirildi. Endi shu TALIS haqida ham qisqacha tushuntirib bersanglar, ushbu tadqiqot ishtirokchi davlatga nima beradi? O'sha masalan, biz O'zbekistonning ta'lim tizimiga qanday bir
mezonlar asosida bizga ko'rsatib beradi kamchiliklarimizni, yutuqlarimizni, nimalar ustida ishlashimiz kerakligini, shu haqida bir qisqacha gapirib o'tsangiz. Juda ham to'g'ri ma'lumot berdingiz. Ya'ni Peerless 2021 bo'yicha ma'lumotlarga egamiz. PISA 2022 bo'yicha ham xalqaro va milliy darajada ma'lumotlarga egamiz. Ta'kidlash o'rinliki, Talis 2024 tadqiqoti hamda PISA 2022 tadqiqoti iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti bilan hamkorlikda o'tkaziladi. Ya'ni bu ikkita tadqiqot va bu ikkita tadqiqotni natijalarini o'zaro bog'lash ham mumkin. Masalan, PISA'da natijalarimiz aniq, matematika o'qish savodxonligi, tabiiy fanlar va kreativ fikrlash yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarimizni qanaqa darajaga ega ekanliklarini bilib oldik. Endi Talis tadqiqotida agar o'qituvchilarimiz va maktab direktorlarimiz bergan ma'lumotlariga ko'ra, endi balki o'sha natijalarga nima sabab bo'lganligini aniqlash imkoniyatini berishi mumkin. Ya'ni maktab direktorlari hamda o'qituvchilar bergan javoblari orqali, ya'ni tadqiqotni maqsadi ham, ya'ni ta'lim olish va ta'lim berish muhitini o'rganish tadqiqoti bo'lganligi uchun o'sha natijalarga nimalar sabab bo'lgan bo'lishi mumkin degan savollarga javob topish imkoniyati ham yuzaga keladi. Hozir yana bir savol tug'ildi suhbatdan. Talis 2024 tahlilida nimalarga e'tibor beriladi? Bu savolga menimcha Sardorbek javob bersa kerak. Juda ham o'rinli savol bo'ldi. Shunaqa tabiiyki savol tug'ilishi mumkin. Faqat so'rovnomalar orqali juda katta tahlilga ega bo'lamizmi degan savol tug'iladi. Endi Talis o'zi nimani o'rganadi? Talis so'rovnomalar orqali maktabdagi muhit, o'qituvchi va rahbariyat orasidagi munosabat, ta'lim berayotgan, ya'ni o'qituvchini o'rgatish qobiliyati qay darajada ekanligi o'rganiladi. Endi shu yerda aytib o'tish joizki, o'qituvchilarimizga faqatgina hammasiga bir xil savollar berish orqali, ya'ni umumiy o'sha o'rtacha 60tadan 65tagacha savol tushishi mumkin har bitta ishtirokchimizga, ularga faqat bir xil savol berilmaydi, chunki 60tagina savol bilan butun bir ta'lim tizimini tahlil qilish imkoniyati mavjud emas. Bu yerda har bir o'qituvchimizga turli variantlarda ko'plab savollar tushadi. Shu savollar orqali u yerda tahlillar olib boriladi. Ya'ni u yerda biz aytib o'tishimiz mumkinki, yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, maktabdagi muhit, o'qituvchini hattoki bolalar bilan orasidagi munosabati, ota-ona bilan munosabati. Endi bu yerda ko'plab xalqaro tadqiqotlarda ishtirok etayotganimizni afzal tarafi shundaki, xalqaro tadqiqotlarni bir-biriga bog'lash. Mana masalan misol keltirishimiz mumkin, Talis 2018 tahlillarga keladigan bo'lsak, biz hozir 2024 yilda ilk bor ishtirok etmoqdamiz. 2018 yil tahlillariga keladigan bo'lsak, u yerda bir xil davlatlarni PISA xalqaro tadqiqoti, ko'plab xalqaro tadqiqotlar bilan birlashgan holda tahliliy natijalari ham taqdim etiladi. Unda Sardorbek, sizga yana bir savol. Ushbu tadqiqot O'zbekistonda qay tartibda o'tkaziladi? Shu tartiblar haqida tushuncha bersangiz. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, har bitta maktabdan o'rtacha 20tadan o'qituvchi tanlab olingandan so'ng, bizda shu hozir OECD tashkiloti bilan kelishuvimizga muvofiq maktablarda markazlashgan holda, ya'ni har bitta maktabni o'zida onlayn tarzda har bitta o'qituvchi so'rovnomalarni to'ldiradi. Endi so'rovnomani to'ldirish jarayonida xalqaro talablarga muvofiq ma'lum bir vaqt belgilanmagan, lekin bitta so'rovnomani to'ldirish uchun o'rtacha vaqt mavjud. Bitta o'qituvchi kompyuterni oldiga o'tirgandan so'ng uni to'ldirish uchun o'rtacha 45 daqiqadan 60 daqiqagacha vaqt sarflash imkoniyati mavjud. Unda yana bir savol, Abduqodir, siz javob bersangiz kerak, adashmasam, tadqiqotning materiallari qanday tayyorlanadi? Biz bilamizki, xalqaro darajada o'tkazilayotgan tadqiqotlarda materiallar xalqaro qudratchi tashkilotlar va tashkilotlar tomonidan barcha uchun, ya'ni bir xil o'lchov mezonlariga ega bo'lish uchun ingliz tilida ishlab chiqiladi. PISA tadqiqotlarida ingliz, fransuz tillarida. Demak, ushbu butun dunyo uchun ishlab chiqilgan ingliz tilidagi materiallar milliy darajada mamlakatlar tomonidan bir nechta tillarga tarjima qilinadi. O'zbekistonda ushbu jarayonlar tajriba sinovi bosqichidan boshlab hozirgi kungacha amalga oshirildi va unda materiallar o'zbek va rus tillariga tarjima va tahrir qilindi va moslashtirildi.
Bu bir neçe baskışlarda amalga aşırıldı. Yani memleketlerge soronoma materyalleri halkara, yani İngiliz dilde takdim etildi. Ve bu memleketlerde tercümanlar tamamen tercüme kılınladı ve tahkirçiler tamamen kurup çıkıladı. Şundan sonra halkara teşkilatı kurup çıkış için verildi. Yani tercüme sıfatı kaç derecede amalga aşırıldı. Şundan sonra halkara derecede kurup çıkılgan materyaller yine memleketlerge kaytarıladı ve o yerde tercümeni takamilleştiriş boyunca eğer halkara derecede beraber izah kaldırılgan bölse şundan sonra memleketler tamamından ki tegishli doğrulaş işleri amalga aşırıladı. Yoki bo'lmasa to'g'ri tarjima qilingan materiallar ham xalqaro darajada ham milliy darajada tasdiqlanadi. Bu bir nechta bosqichdan iborat bo'ladi. Yana xalqaro tashkilotga taqdim etilgandan so'ng qachonki o'sha xalqaro tashkilot tomonidan materiallar tadqiqot o'tkazish uchun tayyor deb tasdiqlangandan so'ng mamlakatlarda tadqiqot jarayonlari amalga oshiriladi. Men shu tadqiqot materiallarini tayyorlashda siz o'zingiz ham bevosita ishtirok etdingiz. Adashmasam Fransiyada bo'lib o'tdi. Shu jarayonlar haqida ham gapirib bersangiz, barcha davlatlardan, ishtirokchi davlatlardan vakillar borishdi. Ham o'sha ish tartibi qanaqa bo'ldi? Nimalarga e'tibor berildi? 2022 yili tadqiqot jarayonlariga kirishish arafasida o'sha mamlakatlarni tadqiqot o'tkazish bo'yicha mas'ullari Fransiyaning Paris shahridagi iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkilotida maxsus trening uchrashuvlari bo'lib o'tdi va ushbu uchrashuvlarda Talis 2024 tadqiqotining ahamiyatli jihatlari va uni avvalgi davriyliklar 2018 yilda va undan oldingi davriyliklarida nisbatan bo'lgan o'zgarishlar, ya'ni yangiliklar qanday bo'ldi, tadqiqotda yana nimalarni o'rganishga kirishildi. Shuningdek, qaysi davlatlar yangi ishtirokchilar sifatida tadqiqotga qo'shildi va tadqiqot materiallarini ishlab chiqish va tadqiqotda ishtirok etuvchi maktablar, o'qituvchilar hamda maktab direktorlarini tadqiqotda ishtirok etish uchun tanlab olish jarayonlari va sinov materiallarini milliy tillarga tarjima qilish jarayonlari haqida keng tushuncha berildi va shundan so'ng bizda 2022-2023 yillarda o'sha belgilangan tegishli xalqaro darajadagi ko'rsatmalarga muvofiq tadqiqot o'tkazishga kirishildi va bugungi kunda tadqiqot materiallari xalqaro darajada tadqiqot o'tkazish uchun tayyor holatga keltirilgan va ushbu tadqiqotda maktab direktorlari hamda o'qituvchilar o'zbek va rus tillarida so'rovnomalarni onlayn tarzda ishtirok etgan holatda to'ldiradilar. Tushunarli, endi oxirgi savolim. Ushbu tadqiqot, aynan mana shu tadqiqot O'zbekiston ta'lim rivoji uchun nima beradi? Bugungi kunda yuqorida aytganimizdek bir nechta tadqiqotlarda qatnashmoqdamiz va bu bizga nima beradi degan savol albatta ko'pchilikda tug'ilishi aniq. Biz shu bugungi kungacha milliy darajada bir nechta baholash ishlarini amalga oshirdik. Bugungi kunda endi biz dunyo bilan o'zimizni solishtirish, dunyoda rivojlangan mamlakatlarda qanday ta'lim olib borilyapti va xalqaro darajada bizni ta'lim tizimimizni qanday baholashimiz mumkin degan savollarga javob berish imkoniyati yaratiladi. Masalan, Talis 2024 tadqiqotida ishtirok etish orqali bizda ta'limimizda yaratilgan muhit va ta'lim olish va ta'lim berishda maktablarda qanday ishlar amalga oshirilyapti, qanday kamchiliklarimiz mavjud va qaysi rivojlangan mamlakatlardan yoki bo'lmasa boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, qaysi yuqori natijalarga erishgan mamlakatlardan nimalarni o'rganishimiz mumkin? Masalan, o'sha PISA tadqiqotida misol uchun yuqori natijaga erishgan mamlakatlar aytadigan bo'lsa, Singapur, Koreya, Finlandiya, Yaponiya davlatlarini keltirishimiz mumkin. Ular Talis tadqiqotida ham ishtirok etadi. Ya'ni ularni natijasi agar PISA'da ham baland bo'lsa va Talis tadqiqotlarida yo'l tutayotgan yo'llarini O'zbekiston bilan solishtirish imkoniyatiga yuzaga keladi. Masalan, Talis tadqiqotida ushbu yuqori natijalarga erishgan mamlakatlarni natijalari orqali O'zbekistonning natijalarini solishtirish va kelgusida ta'lim tizimimizda amalga oshiriladigan islohotlarni rejalashtirish imkoniyati yuzaga keladi.
tashrifingiz uchun va tafsil ma'lumotlar uchun sizga tashakkur. Ko'rsatuvimizni yakunlash uchun so'z navbatini sizga beramiz. Abduqodir, agar o'qituvchilarga, ishtirokchilarga aytadigan fikringiz bo'lsa, marhamat. Rahmat kattakon. Yakuniy fikr sifatida shuni aytib o'tishimiz mumkinki, oldimizda Talis 2024 tadqiqotida ishtirok etish va unda o'qituvchilarimiz hamda maktab direktorlarimiz tomonidan shaffof va adolatli tarzda xolis o'zlarining fikrlarini bildirgan holatda ishtirok etishlarini tilab qolamiz va ushbu tadqiqotda ishtirok etish orqali bugungi kunda o'sha dunyo tendensiyalarida ketayotgan, ya'ni ustozlar, o'qituvchilar maqomini yanada yuksaltirish yo'nalishida o'zlarini fikr mulohazalari bilan ushbu so'rovnomalarda ishtirok etishlarini tilab qolamiz va 4-apreldan 18-aprelgacha o'tkazilish rejalashtirilgan ushbu tadqiqotimizda barcha maktab rahbarlari hamda ustozlarimizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat. O'ylaymizki, bugungi loyihamiz ham, dolzarb mavzu loyihamiz ham siz uchun foydali bo'ldi. Hozir Abduqodir aytganlaridek, barchaga omad tilaymiz. Ushbu tadqiqotlarda xolislik va jiddiy yondashishlaringizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.